BYD Song Plus'i o'sha AVD pozitsiyasi o'sha payt 436 millionmi, 435 million bo'layotgan paytida buni sizlarga ancha arzon narxda beramiz. Bu AVD ni ko'pchilik mandan so'ragan edi. Anchadan beri sotmayotgandik. Mana ballonlari ham средний holatda, AVD yozuvlari, to'rtta ballon tortadigan Song Plus mana shu bo'ladi. Mana ichlari ham jigarrang salon bo'ladi. Полный full обдув, обогрев, даже monitorlarigacha katta bo'ladi. 53 ming kilometr yurgan mashina, краска lari top toza, идеальный состояние, полный full mashina. Mana holati dodda состояние, ichi jigarrang salon bo'ladi. Hamma narsasi joy joyida, нок bo'lib turibdi mashina. Mana orqalariga ham даже yozib qo'ygan. Официальный salondan 8 yil garantiyada mashina. Срочный yaqinlarga jo'natib, baraka qilib yuboringlar. Narxini zo'r narxda qo'yyapmiz. Срочный bosib yubormasanglar bo'lmaydi. Bu mashinamizni narxi Avtobrend kanalidan 23 200 dollar deb belgiladik. Срочный xarid qilib qolinglar, bosib yuboringlar. Yili 2023 ga 24. Краска si toza, ani tom pachoq mashinalar emas, ideal mashina. Bosib yuboringlar.